chap oyoqda tepadigan futbolchimiz boshlab berishi. Lekin Neftchida penaltilarni u ijro etadi. Bunga ishonamiz. Biroz hayajonli birinchi bo'lib gol o'tkazib borganimiz ayniqsa o'zi aytgan shekilli men boshlab beraman. Xo'sh. Zarba va gol. Biroz qoldi ammo So'lqon zarba berdi. Burchakka Amir qo'rqib turgandim. Jose Contreras yana yo'nalishni topib Penalti chatoq mobaynida ishlatdi-ku, olmas ekan bu darvozabonni. Shunaqa yana to'pni egallab olsa ham olmas ekan. Olmas ekan. Shunaqa olmas bo'laversin. Topni yutuvsani maydonda. bizga takroriy lavha namoyish etilyapti. Hayron bo'lmang, 2 gol Sosa. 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 Bilardik. Senda shu qaytarish asosi borligini biladi. Sosa teskari asosi. Ne'matovdan chiroyli sev. Abduvohid baribir chiziqdan chiqib ketmadimi? seriyada o'z so'zini aytadi. Yo'q, Yo'q, joyida. Barchasi joyida. Sosa Carlos. Bu chapayoli o'ng tarafga tepish kerak. Bundan bosim kamroq. Ikkinchi bo'lib tepishni yaxshi tomonlari ham bor. Asir bosib qo'yapti. Jose Contrerasga qarshi Rustam Ashurmatov. Baxtiyor Aslimovga o'g'li shekilli. O'zini ham tanishtirib qo'yadi hozir menimcha darvozabonga, Barselona darvozaboniga. Ashurmatov zarba! Mana o'sha tomonga tepyapti va bu menimcha murabbiyning ko'rsatmasi. O'ngga teplaring, shu o'ng bilan boshlasalar ishlari yurishadi deb. O'ng oyoq bilan Mana bu futbolchi noaniq zarba yo'llashi kerak. Luis Gonzales zaxiradan o'yinga qo'shilgan futbolchi. qaytaradi Abduvohid. Yetib To'san. Hop! Yo'nalishni topdi. Ammo yeta olmadi. Luis Gonzales ham kuchli zarba yo'llagan ekan, xuddi Iskandarov kabi. Teparmiki o'zi? Boya aytib. Ha, boya ikki raqamni ko'rsatayotgandi. Kelinglardan biriga ber. Sal qoldi. Baribir ikkinchi bo'lib tepish biroz bosim yuklaydi. Lekin boya aytdingiz-ku, birinchi bo'lib tepganimiz ma'qulroq edi. Chunki hisobda ortda bo'lyapmiz hozir. Lekin vaziyatni o'ynashimiz mumkin. Sherzod Temirov kuchli zarba yo'llamoqchi. Hop. Bu tomonga. Ag'darov. Ikkinchi raqamli futbolchiga qarshi chiqyapti hozir. Teo Quintero. Yurali tepishidan bilasanmi? Qara turibdi. Ular chap tomonga tepyapti-yu. Nelar qilyapti? Abduvohid. Hoppala. Ko'rding qanaqara tepyapti? Aldadi, to'g'ri. Teo juda kuchli debdi. Lekin Abduvohid yana topdi. Yo'nalish topgandan foydasi yo'q edi. Gol-da. Qara chapayani. Ammo bu xavfli. Biroz yuqoriroqqa tashlangan edi. Ehtimoli ham bor ekan. Zarba ham juda kuchli. Mana endi jamoa sardori. Otabek Shukurov. Gol so'rashyaptimi bizlar? Bo'lsa keyingi zarbani kutamiz. Hal qilamiz. Va Abduvohid qahramon bo'lishi bir yoqimli his bo'ladi. Jamoa lideri Shukurov. Jose Contreras unga qarshi Otabek Shukurov zarba! Hamma shu tomonga. 10. Mana bittasini ursa bizga yutadi. Inter Miami vakiliga aytasi. Una. FIFA Series chempioniga aylanamiz. Zarba! Hammasi yaxshi deb lekin qolganlar. Endi yakunni gol urib qo'ygan yaxshi o'zi. Uni yani biladi qanaqa tepishini. Nima asablar jangi bu. Segovia ham o'sha o'yin tomoniga zarba yo'llashni ma'qul ko'ribdi. Akmal Moskvoy zarba yo'llaydi. Face to face ishtirok etmoqchi. Jose Contreras Aslida yutadi bizga. kelishga harakat qilib ko'rdi. Oxirgi umidida va
Aşı bolaga bog'liq yo'l bo'lishi. Akmal Markovoy. Yutishdi. TV'de chapga tepdi. Sergey. Yana bir turnirning g'olibiga aylanganmiz. Judayam aqlli zarbalar. Juda bitta save eng asosiy masalani hal qildi. FIFA Series turniri g'olibiga aylanmoqda. Olib chiqaring servislari. Mana Fabio Cannavaro tabassum bilan qarshi olyapti bu vaziyatni. Jahon chempionatiga chiqqan jamoa FIFA reytingida ham Venesuelani ortda qoldirajak. Prezident shaxsan o'zi nima qilyapti? Albatta jiddiy qadam. O'zi qarayapti. Bu masalada ancha oldinga siljiganimizni. Mana ham o'zini ko'rsatmadi prezidentni Azbek. Bitta o'zimizdan Kim ko'rishi ham mumkin bo'lsa. o'tganimizni bildiradi. Onu ko'rsatganda shu ko'rsatadi.